toshkent viloyati nurafshon shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi tashabbusi bilan yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ular ongiga martlik tuyg'ularini singdirish qat'iy fikrga ega shaxslarni shakllantirish maqsadida tizim tarkibida otaliqqa olingan yoshlar ishtirokida işte milliy gvardiya tarkibidagi toshkent temurbeklar maktabi harbiy akademik litseyida ochiq eshiklar kuni o'tkazildi so'nggi yillarda mamlakatimizda xalq va armiya bir tanu bir jon tamoyili asosida samarali ishlar amalga oshirilmoqda yangi o'zbekistonni barpo etish borasidagi sa'y harakatlar yurtimizda harbiy xizmatning obro' e'tiborini armiya va xalq yaktilligini yoshlarimiz qalbida armiyamiz bilan faxrlanish tuyg'usini hamda vatan himoyachisidek oliy janob kasbga hurmat ehtirom hissini yanada kuchaytirishga xizmat qilmoqda toshkent viloyati nurafshon shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi tashabbusi bilan otaliqqa olingan yoshlar ishtirokida poytaxtimizda joylashgan temurbeklar maktabi harbiy akademik litseyiga sayohat uyushtirildi tadbir avvalida ishtirokchilarga qurolli kuchlarimizda olib borilayotgan bugungi islohotlar haqida ma'lumotlar berildi hamda ushbu ta'lim dargohida o'quvchilar uchun yaratilgan shart sharoitlar sinf xonalari sport zal kutubxona va mavjud o'quv moddiy bazalari bilan yaqindan tanishtirildi birinchi bo'lib biz temurbeklar maktabining tarixi bilan tanishdik o'q otish mashg'ulotlar xonasiga bordik u yerda o'zimiz ham qatnashdik shu bilan birga harbiylar mashg'ulot o'tadigan xonaga ham kirdik u yerda ham hamma shart sharoitlar yaratilgan menga harbiy hayot juda ham yoqdi men kelajakda o'z oldimga harbiy bo'lishni maqsad qilib oldim albatta bunday tadbirlar yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ularning harbiy kasbga bo'lgan qiziqishini oshirish bilan birga milliy armiyamiz va uning kuch qudratiga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlaydi